Mana shu mashinani salonlari. Dada asrayman o'zi. Murod kerak o'zi olib chiqadi. Salonlari mana cho'tki turibdi-da. Hamma joyi torpeda, parpeda hamma joyi cho'tki turibdi. Monitorlari bor. Chexol, pixol hammasi yaxshi joy-joyiga. Bu Murod ketsin. Tak. Qaydan bilasiz? Dada? Krilolarini ichib Bilaman, tashlaganmiz. Murod Tizniki bu. Bu orqa bamperini o'sha evakuatorga otgancha nima qilgandi. Qirib olgan. Tek qolgan joylari yaxshi hamma joyi. Bu tomonlari ham. Mana shu tomoni eshigi qachoq bo'lgan, keyin mana tomi. Даже oynasi ham sinmagan. Hamma joyi cho'tki turibdi bu tomoni. Old eshigiga hech narsa qilmagan. Butun hamma joyi. Tagini boylab qo'yganman, просто ochib zamok ushlamay qo'ygan uchun. Oldi mana kapot. Tak, keyin sapa singan. Sapa singan. Amortizatorlarga hech narsa qilmagan. Korobkalar butun, tegmagan korobkalarga granata chiqib ketgan. Motor holati. Hamma joyi yaxshi, cho'tki turibdi. 1.6 motor, metanlari bor. Hamma narsasi. Kapot almashadi. Bu tomonlari yaxshi turibdi. Mana shu pistolet ozgina qayrilgan ekan. Mana shuni. Keyin tomiga ozgina mana shu joyi pachoq bo'libdi. Mana shu luklar sinmagan joyiga turibdi.